Alayhi tepada ekan manimcha. Qani, o, assalomu alaykum, jigarlarim. Yaxshimisizlar, charchamabsizlarmi o'zinglar? Qani, eshon? Qolmaysanlar. Mana keldik, Allohga shukur. Demak, yerimiz aeroportdan olib borib beradi. Keldi, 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 keldi. Eshon o'zingdan bo'lsa, o'zing tekkisidan. Alloh. SMS yozib yuborgin. Keldim. Mana. Anaqa Telegramdan yozib yubor bolam. Momoqqa telefon qil, momoqqa. Bittamiz, jigarlar, mana yig'ilish boshlandi. Братан lar hammasi shu yerda. Suhbatini olamiz, keyin ko'rishamiz endi. Kal bilan kallik hech narsa qilmaydi. To'kilmaydi ham hech narsa qilmaydi. Toza havo. Ziyoni yo'q. Yo'q, mana Shukatin. Nima настроение? Nima bo'lyapti, Shukatin? Nima bo'lyapti? Настроение yaxshimi? Eshon, tinchmi, Jamshid xo'ja? Nima gap, o'rtoq? Tinchmi xonadonda? Rahmat. Ko'rinishi yaxshi. Yeah. Oo. Nima deydi ulug'? Shu gap. Lozim. Hojakam qo'ymaydi. Qo'ymayman, qo'ymayman, umring uzoq bo'lsin. Mana shularni gaplashib o'tirmasam bilasizlar, tog'a, mazam bo'lmaydi.